Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlar. Agroservice do'konimizga yangi kelgan gusenitsa apparatlarimizni va'da bergandim. Yerni ichiga olib kirib, sinab tekshirib beraman. Hamda nima ishlar bajarishni ham ko'rsatib beraman degandim. Mana bugun dalaga olib kelganmiz. Pomidor dalasi akalar, bular ko'rishinglar mumkin. Mana qa tor joylarga, masalan, xo'p, bu hozir razmeri akalar. Xo'p, 20-25 santimetrgacha oralig'ida masofa qolgan. Bu botga katta traktor ham sig'maydi va kichkina mana bunaqa 7-6 kuchli motoblok ham sig'maydi. Shuni hisobiga akalar, gusenitsa apparatimizni ko'rib turishingiz mumkin. Bitta agat ichiga juda ham zo'r bo'lib tushib olgan. Shu yerda sizlarga hozir agat olishini, chizil qilishini, puli qilishini bir qator sizlarga ko'rsatib berib o'tib ketmoqchimiz. Shtob sizlarda ham mana shunaqa pomidor dalalaring bo'lsa, bitta gusenitsa apparatini olasiz, kultivatsiya qilishi, puli qilishi, dori solishi, hamma narsalarini bemor shuni o'zida bajarib ishlatsa bo'ladigan joy. Original gusenitsa apparati aytib o'tganimdek, originalini har doim seplari akalar pechatli bo'ladi. Birinchi o'rinda shunisiga e'tibor beringlar, chunki toshliq joylarda pechatsiz bo'ladigan bo'lsa, sinib ketib qolishi mumkin. Hozir bir qator yurg'izib, ishlatib, tekshirib sizlarga ko'rsatamiz. Ketdi mana, shopir akamiz beta yuradilar. Bir qator ishlashlarini ko'rasiz mana. Ortib ketishlari juda ham zo'r, mana orqa tomonida agadini olib ketadi mana shunaqa tor joylarda akalar ishlash qiyin, katta traktorlarda yoki mana bunaqa 7-6 kuchli motoblokda qiynalib qoladi. Bunaqa gusenitsa apparatini oladigan bo'lsangiz, qarang, ekin ichida ekinga ziyon yetkazmasdan juda ham zo'r agadini olib tortib ketib beradi. Ketmonda qiynalib agat olib yurishingiz shart emas. Gusenitsa apparatini o'zi juda ham zo'r ishlab beradi. Mana anaqa chuvalashgan joylarida juda ham zo'r tortib beradi. Hamda xo'p, maksimalni darajada katta-katta kesiklarni maydalab ketish xususiyatiga ega seplar akalar. Ancha-muncha kesiklarni sepini o'zi ko'rishingiz mumkin, maydalab-maydalab ketadi. Qorroq ekinlarni ichida sizlarga juda ham zo'r effekt beradi. Bu hozir bo'ldi. Hozir bundan keyin o'zini puliga qo'yilgan, puliga legrovka bo'ladi, o'nga chapga legrovka bo'ladi. Bitta kotaning pulingini o'zini puliga qo'yilgan. Bu yerda hozir agat olish vazifasida. Hozir bu yonini chizillab qo'yamiz. Shu mana o'tlar chiqqan. Bu o'tlarni o'ldirish maqsadida bu yerda chizillab qo'yamiz. Chizilini ham hozir bir qozoq sizlarga ishlashni ko'rsatib beramiz. Xullas, kimdan keyin mana shunaqa gusenitsa apparatlarini xarid qilmoqchi bo'lsa, mana bunaqa ekinim ichi ukam 50, 40, 30 razmeri tor, 7-6 kuchli motoblok ham sig'mayapti deganlar uchun akalar, bitta gusenitsa apparatini olasiz. Shunaqa tor ekinlar ichiga ekinga ziyon yetkazmasdan tushib beradi. Sepini razmerini ko'pchilik so'raydi. Sepini razmeri akalar 16 santimetr. Bitta agarda ichiga tushganda ko'ryapsizlar qanchalik zazor qolyapti. Xo'p, ekinimiz ekilgan, mana masofasini ko'rishinglar mumkin. 40 santimetr. Endi ekinni tevasidagi palaga bilan hisoblaydigan bo'lsalaring, 20-25 santimetr joyda yurish kerak, chunki ekinga ziyon yetkazmasligi uchun. Yana bitta torchini ko'ramiz. Mana akalar, haydab ketayotgan odamga umuman qiyinchilik tug'dirmaydi. Sifatlari juda ham zo'r. Aytib o'tganimdek, original gusenitsa apparati. Originalini qayerdan bilamiz deganlar, har doim aytaman, seplariga qarab olinglar. Seplarida pechat bo'ladigan bo'lsa, original gusenitsa apparati bo'ladi. Mana ko'rishlarimki, juda ham tor ekinni ichida juda ham zo'r harakatlarni, juda ham zo'r agatlarni olib beradi. Mana agat olib kelayotgan joylarni ko'rishinglar mumkin. Mana akalar, ko'ringlar, qanaqa tor ekinlar ichida chot yurib beryapti. Hozir 1 gektar, 1,5 gektar, 2 gektargacha bo'lgan pomidorlaringiz ichini 1 soat, yarim soatda chotki qilib agatini tortib ishlab berib biladi. Hozir endi bitta chizillashini ham ko'ramiz. Kelak ko'rishinglar mumkin. Endi gusenitsa apparatimiz dalani ichida persep torchini ko'rasizlar. Persep torchidan maqsad mana bunaqa balonli motobloklarimiz akalar, anaqa katta dalani ichi loy-poy, suv-puv bo'lib ketgandan keyin balon buksayt olib qoladi. Agar gusenitsa apparatingizga mana bunaqa qilib orqasiga persep ulab turib yerni ichiga kiradigan bo'lsangiz, seplari buksayt olib qolmaydi, chunki sepli motobloklar anchalar baquvvat bo'lishini o'zinglar ham bilasizlar. Nafaqat kultivatsiya, nafaqat o'cha, nafaqat selka, undan tashqari aravalarini ham xarid qilib olsalaring akalar, aravada bemalol mana shunaqa katta dalalaringiz ichida yuk buklaringizni bemalol tashiydigan joy. Mana bir qator usta akamiz yurishini ko'rsatadi. Qaranglar, aravani ham juda ham zo'r tortib beradi akalar. Maksimalni 300-400 kilogacha yukni bemalol tashib harakatlantiradigan joy. Seplari juda ham baquvvat, yuk tortishini ham juda ham zo'r. Mana akalar, yurishlarini ko'rishinglar mumkin. Mana dalani ichida bemalol gusenitsa apparatimizda yuk buklarini tashib yuradigan joy. Xullas akalar, endi chizil qilishini ham bir qator ko'ramiz. Kimga mana shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiryapmiz. Bemalol telefon qilib
agroservis do'konlaridan xarid qiladigan joyi. Kelgan akalar, bo'ldi. Akalar, keyin yana bitta narsa, gusunitsa apparat olayotganda har doim aytamiz, yana bir marta qaytaramiz. Gusunitsa apparatlarining originalini seplarda mana bunaqa pechatlari bo'ladi. Shu sepini pechatligidan olishni maslahat beraman. Pechatligidan oladigan bo'lsalaring, sizlarga zo'r xizmat qilib beradi. Pechatsiz bo'ladigan bo'lsa, tez sinib qolishi mumkin shunga. Asobini mana shu pechatiga qarab olasizlar seplarini.